assalomu alaykum dorishunos o'z kanalimizga xush kelibsiz bugun biz sizlarga gijjalarga qarshi ishlatiladigan fenasal poroshogi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz agar tayyor bo'lsangiz biz boshladik fenasal tasmasmon chuvalchanglar shu jumladan keng tasmasmon qoramol tasmasmon hamda pakana gijjaga ta'sir ko'rsatadigan antigelmin dori vositasi hisoblanadi fenasalning ta'sir mexanizmiga keladigan bo'lsak u gijjalarning moddalar almashinuvini susaytiradi falajlaydi hamda meyda ichak fermentlariga gijjalarning chidamliligini pasaytirib beradi qo'llash usuliga keladigan bo'lsak bitta poroshokimiz nol butun yigirma besh gramm -gram tashkil etadi va ushbu bittagina poroshokni bir stakanning to'rtdan bir qismidagi suvda eritiladi ikkita poroshokni esa yarim stakan suvda to'rtta poroshokni ya'ni bir gramm poroshokni bir stakan suvda eritgan holatda iste'mol qilinadi nima uchun bitta ikkita uchta to'rtta bu qabul qiladigan bemorning yoshiga bog'liq holda o'zgaradi masalan ikki yoshgacha bo'lgan bolalarga yarim gramm ya'ni ikkita parashokni ikkita ikki yoshdan besh yoshgacha bo'lgan bolalarga bir gramm besh yoshdan o'n ikki yoshgacha bo'lgan bolalarga bir yarim gramm o'n ikki yosh va undan kattalarga esa ikki uch grammni tashkil etadi fenasal bemor gijaning qaysi turiga davolanayotganligiga qarab turli xil ko'rsatmalarga binoan davolanadi ushbu ko'rsatmalar vrach tomonidan ko'rsatib beriladi ya'ni sizda gijaning qaysi turi aniqlansa sizda qabul qilish vaqti va qanday holatda qabul qilishingiz o'zgarishi mumkin shuning uchun albatta vrach bilan maslahatlashgan holatda iste'mol qiling qo'llash mumkin bo'lmagan ko'rsatmalarga keladigan bo'lsak ushbu dori vositasini oshqozon yarasi bo'lgan bemorlarga keksalarga jigar funksiyasi buzilgan bemorlar hamda buyrak funksiyasi buzilgan bemorlarga qo'llab bo'lmaydi bundan tashqari ushbu dori vositasini homiladorlik davrida hamda laktatsiya ya'ni emizikli davrda ham qo'llash mumkin emas